Aytib o'tdingiz, qaysidir ma'noda deyarli oliy ma'lumotli aktrisasiz hozirgi kunda. Lekin keyingi paytlarda ko'ryapman, faoliyatingizni faqatgina o'sha kichik telenovellalar, teleko'rsatuvlar va bir ikkita kliplarda suratga tushdingiz. Aytarli katta yirik rollarni ijro etmayapsiz. Buni sababi nimada? Takliflar bo'lmayotgandami yoki qaysidir ma'noda gonorar summangiz shu darajada balandmi yoki vaqt ajrata olmaysizmi? Lekin man aytib o'tdimku, anchadan beri chiqmayapman. Shu novellaga ham, kliplarga ham 19-20 yoshimda bo'lgan bu narsa hammasi. 1-2 yil avval demak. Ha, 1-2 yil avval bo'lgan hammasi. Bilmadim, hozir uydagilarim "Chiq, chiq, sani televideniyada ko'raylik", deyishadi, lekin o'zimda qanaqadir xohish yo'q. Toqatim yo'q desam bo'ladimi? Съёмка, bilasiz, qiyin. Oson narsa emas hamma o'ylaganchalik. Shuncha kiyimlarni olib borish kerak, kiyim almashtiraveraveramiz, komanda bilan ishlash. Man hali aytib o'tganimdek, manga kimdir boshliqlik qilishi yoqmaydi va man erkinlikni yaxshi ko'raman. Bu съёмка larda ertalab soat 8ga kelasiz, yarim kechasigacha ushlab o'tirishadi. Rejissyorlardan har xil gap eshitasiz, usta san'atkorlardan har xil gap eshitasiz va mani bu narsaga уже "Nima kerak sanga shunaqa narsa?" degan ichimda o'zimga o'zim точка qo'ydim. Shuning uchun judayam kam hozir, deyarli umuman chiqmayapman. O'sha "Ochilmagan sir"ga chiqdim, sababi o'zimni taqdirim olinayotgani uchun. Shahrizoda, sizni hayotingizda shunaqa bir voqea bo'lganmi? Haligi siz qattiq sinovga uchragansizu va bu narsadan o'zingizga kuchli motivatsiya olgan voqeangiz. Endi bular sir-da o'zi, shaxsiy hayot bo'ladi hammada. Ну, masalan, faoliyatingiz bilan, shaxsiy hayot emas, balki faoliyatingiz bilan bog'liqdir. Modellik karyerasida yoki mana shu qilayotgan bizneslarimda man erkaklar tarafdan judayam ko'p pand yeganman. Hisob-kitob masalasida. Endi buni oldingi intervyularda ham, agar eshitishgan bo'lsa, aytib berganman va shunaqa qiziqmanda, kimdir menga сразу ozgina yomon gapirsa, сразу ko'z yosh keladi, o'zimni boshqarolmay слабый bo'lib qolaman. Bo'lgan shunaqa masalalar, haligacha bo'lib keladi. Man umuman o'sha erkaklarga ish masalasida ishonmayman va hamma narsani конкретно shartnoma asosida qiladigan bo'ldim hozir. Shu sinovdan keyin. Bu sinov sizga qimmatga tushdimi deyman? Ja unaqa qimmatga emas, manga moliyaviy tarafdan ham mani o'zimni qalbim og'rigani, ayol kishi sifatida ular tarafdan qanaqadir yerga urilganim yomon ta'sir qiladi. "San bu narsaga loyiqmassan", degan ichimda gap o'tadi va o'zimni o'zim qanaqa to'g'rilayman? Bizga qilayotgan muomalalari ularni tarbiyasidan kelib chiqadi-da, sani tarbiyangdan emas. Shuning uchun shunaqa xulosaga keldim. Hamma narsani hozir erkaklar bilan bo'layotgan shartnomalarni, erkaklar bilan bo'layotgan shu hamkorliklarni shartnoma asosida qilishgan. Shahrizoda, 21 yoshdasiz. Qaysidir ma'noda bu borada sizni fikringiz paydo bo'lgan bo'lishi aniq. Qanday insonlar, erkaklarni hurmat qilasiz? Sizni hurmatingizni qozonadigan erkak aslida qanday bo'lishi kerak? Nafaqat mani, balki hamma ayolni hurmat qiladigan, ayollar haqida yomon gapirmaydigan erkaklar birinchi o'rinda. Umuman boshqa odamlar haqida negativ gapirmaydigan, og'zidan yomon so'zlar chiqmaydigan. Bu hozir 90% erkaklarda bor. Man просто o'sha joyda bo'lmayman. Birorta bir odamni yoki erkak kishini og'zidan yomon so'z chiqdimi, man просто chiqaman shu xonadan. Chunki man unaqa so'zlarni eshitishga loyiq emasman. Ko'p bo'ladi. Har hafta bo'ladi shunaqa narsa. Man hayron qolmayman o'zi bu narsaga. Просто man o'sha yerda bo'lmayman. U odamga qanaqadir hurmat darajam pasayadi shunchaki. Ota-onasini hurmat qiladigan, уже to'g'ri fikrlaydigan hamma narsaga bo'lishi kerak. Yuqorida aytib o'tdingiz, 5 yil ichida nima yo'qotdingiz desam, "Turmush qurish takliflarini rad etdim", dedingiz. Qaysidir ma'noda siz voz kechgan narsalar. 5 yillik, ha, narsalar. Lekin man xursandman. Aha. Aytavering-chi. Sababi o'zimni o'sha baxtsiz turmushlardan saqlab qolganimni his qilyapman. Man emas, Alloh saqlab qoladi birinchi o'rinda. O'zimni mana shunaqa baxtsiz turmushlardan saqlaganimni ich-ichimdan his qilyapman. To'g'ri qilgan ekansan deb aytaman o'zimga ko'p marotaba. O'zi bu borada savol berish judayam noqulay, ayniqsa qiz bolaga. Lekin kuzatuvchilarimiz, xohlaymizmi yo'qmi, baribir qiziqishadi. Qanday inson bilan oila qurishni istaydi? U san'at vakili bo'lishi kerakmi yo boshqa soha vakilimi? Umuman rejasida bormi bu qizni oila qurish degan savollar bo'lishi aniq. Bu meni Instagramda emas. ham doimo bo'ladi shunaqa u meni savollar. emas, aynan kuzatuvchilaringizning savollari. Manga san'at vakili bo'lmasa yaxshiroq, lekin Xudoyim qanaqa taqdir yozganiga shukur qilishimiz kerak. San'at vakili bo'lmasa yaxshiroq va judayam og'ir bosiq bo'lishi kerak birinchi o'rinda. O'sha oldin aytib o'tganimdek, hurmat qilish kerak barchamizni va man bilan любой odam o'sib keta oladi. Любой odam birgalikda rivojlana oladi. Manda shunaqa energiyam bor. Qiz bolami, ayol kishimi, erkak kishimi rivojlana oladi, o'sa oladi o'z sohasida hamma taraflama. Bu narsa manda tajribamda ham bo'lgan, sinovdan o'tgan narsa. Yonimga kelgan, ishlashga kelgan, man bilan partnyor bo'lgan har bir odam judayam yaxshi o'zgarishlar bo'ladi. Bu narsaga 100% aminman. Shuning uchun qanaqa odam deganingizda, masalan, man 18 yoshimda darajam qanaqa bo'lgan bo'lsa, shu darajamga yaqin odamlar, shu darajam bilan teng odamlar taklif qilayotgandi. 20 yoshimda yana boshqacha, undan balandroq. Sababi mani ham darajam уже oshdi. Mandan ham balandroq darajadagi insonlar taklif qilishni boshladi. Ana endi man Yer go'zaliga qatnashdim. Уже shunaqa bizneslar qilyapman, shunaqa Miss Uzbekistan proyektlar qilyapman. Man уже darajam judayam yaxshi o'syapti deb o'ylayman va shunga yarasha takliflar ham o'zgarib kelaveryapti. Ya'ni manga bo'layotgan takliflar уже ishlamayotgan, oddiy uyda o'tirgan yokida davlat ishi, ya'ni qanaqa desam bo'ladi, noto'g'ri tushuntirib qo'ymay hozir, o'sha bir davlat ishida ertalabdan kechgacha ishlaydigan odam emas уже mani darajamdagi odam. Erkin bo'lishi kerak u ham. Masalan, o'zi boshliq bo'lishi kerak o'z faoliyatida. Shunaqa odamlardan sekin sekin takliflar tushyapti. Man o'ylayman, san 23ga, 25 yoshga kirganingda yanayam o'sib ketasan. Unda o'zi senga qanaqa odam keladi deb o'zimga ko'p o'ylayman bu narsani. Lekin qanaqa odam kelishidan qat'iy nazar, man birgalikda rivojlana olaman u odam bilan. Shuning uchun просто man taqdirimga kutyapman, ishonaman, Xudoyimga yomon bo'lmasligiga hamma narsa. Nasib hammasini Mahrga ko'rsatib gelik boraman. berish kerakmi? Yo'q, manda unaqa narsa. Judayam aktual tema bo'ldi shu narsa. Instagramlarda juda ommalashdi-ku shu. Bilmadim, endi moliyaviy narsalarni erishsa bo'ladigan narsada, ertaga yo'q bo'lib ketadigan narsa bir kunda bu narsalar. Shuning uchun bu narsaga asosiy ahamiyatni qaratmaslik kerak deb o'ylayman. Eng keraklisi qalbingiz qalbingizga to'g'ri kelib, sizni odamingiz bo'lishi. Va hurmat qilishi. Да. U mahrdagi gelikda birga erishsa ham bo'ladi. Birgalikda yashab, rivojlanib. Shunaqa. Sizni talablaringiz bor. Xo'p, bu narsani eshitdik. Lekin u insonni ham talablari bo'lishi mumkin. Ko'pincha talablar ayol kishini bizni o'zbeklarimizda, o'zbek erkaklarimizda kasbiga, faoliyatiga cheklovlar bo'lishi mumkin. Agarda shunday cheklov bo'ladigan bo'lsa, siz faoliyatingizni modellikdan, aktrisalikdan xoli tasavvur qila olasizmi? Model va aktrisalikdan xoli tasavvur qila olaman, lekin erkin hayotimdan emas. Ya'ni man xohlagan paytim uyg'onib, chiroyli завтрак qilishga borishim kerak, salonga xohlagan paytim borishim kerak, xohlagan paytim o'rtoqlarim bilan, yaqinlarim bilan ko'rishishim kerak, istagan paytim ota-onam bilan birga suhbatlashib o'tirish imkoniyatiga ega bo'lishim kerak. Bizda hozir o'zbekchilik oilalari ko'p qanaqa? Ertalab turib supur sidirasan, uyda o'tirasan, bir haftada bir borasan ota-onangni ko'rgan. Man unaqa narsa man uchun просто шок. Это не моё, уже maniki emas bu narsa. Xoli bo'la olaman karyeradan, lekin baribir mani o'zimni qanaqadir mustaqil, erkin ishlarim bo'lishi kerak. Shunaqa. Baribir qachondir вот odamingiz kelsa, sevib qolsangiz, unga o'rganib qolsangiz, voz kecholmaysizda, rozi bo'lib ketaverasiz. Man hozir yo'q, rozi bo'lmayman deganim bilan katta gapirib qo'ygan bo'laman, shuning uchun taqdir hammasi. Hammasini vaqt ko'rsatadi. Eng muhimi, yuqorida o'zingiz ham aytib o'tdingiz, sizni hurmat qilishi, tushunishi, ardoqlashi, aslida eng kerakli narsa shu. Shunaqa. Oilaviy tomonlama yoki mana bunaqa erkinliklarni yaratib berishi, sizga shart sharoitlarni qilib berishi, bu vaqt o'tgan sari sekin iziga tushadigan masalalar. Tushunarli.